Xo'p, mana bundan oldingi videolarimizda kontroller bot yordamida kanalimizga post tashiydigan bot yaratdik. Bugungi videoda post yozib kanalimizga joylashni o'rganamiz, ko'rib chiqamiz. Xo'p, mana buning uchun bitta video tanlab oldim. MyMedia logotipini videosi. Hozir shuni biz post qilib yozamiz. Post qilib qanaqa yozishimiz mumkin? Misol uchun postimizda MyMedia logotipini bildirish uchun birinchi hashtagdan foydalanamiz. MyMedia. Hop, pastga tushamiz. Yozishimiz mumkin MyMedia kompaniyasi SMM kurslari deymiz. Logotip logotip endi yozishimiz mumkin. Endi bu sinov uchun, sizlarga ko'rsatish uchun post bo'lgani uchun yozib ko'rinadi. Logotip yasash kurslarini ham o'rgatamiz deb yozib qo'yaman. Shunaqa kurslarimiz ham bor. Endi bu kurslarimiz pullik bo'ladi. Logotip yasash kurslarini ham o'rgatamiz. Misol uchun olaylik batafsil ma'lumot so'zini tiqib qo'yib turamiz paka. Xo'p, aloqa uchun postimizda eng muhim kerakli bo'ladigan narsalar. Endi bu yerda men taxminiy nomer yozib qo'yaman. Bu bizning nomerimiz. Xo'p, misol uchun yozishimiz mumkin endi ijtimoiy tarmoqdagi sahifalarimizga obuna bo'ling deb ham yozib qo'yib, yozishimiz mumkin. Endi bu yerga yozamiz. Telegram. Misol uchun Telegram, TikTok, YouTube qo'yib turamiz paka. Xo'p. Mana bu postni sodda ko'rinishi. Biz bunga dizayn beramiz. Bir dizayn berishdan oldin buni videoga birlashtirib qo'yamiz post. Mana. Post mana video bilan bitta bo'ldi. Xo'p, endi videoni postiga biz dizayn berib chiqamiz. Ya'ni MyMedia SMM kurslariga ikonka qo'yib qo'yamiz, bitta yaxshi, chiroyli. Logotip yasash kurslarini ham o'rgatamiz. Batafsil ma'lumot. Olaylik batafsil ma'lumotga mana bu ro'yxatdan o'tish degan aqani qo'yamiz. Mana aloqa uchunga hammamizga ma'lum telefon qizilini qo'yamiz. Ijtimoiy tarmoqlarga mana buni qo'yib qo'yamiz. Bu tayyor bo'ldi, mana bossak ko'rishimiz mumkin. Endi biz postni jirni, kursiv, har xil usullarni qilishni o'rganamiz. Xo'p, misol uchun MyMedia kompaniyasi SMM kurslar. SMM kurslarini men katta jirni harfda yozmoqchiman. Shuni misol ustiga bosib turdim mana. Mana belgilab oldim. Belgilab olganimdan keyin tepada postimiz, mana eng tepada 3 ta nuqta knopkasi bor. 3 ta knopkani 3 ta nuqtani bosaman. Chiqib keladi mana jinni, kursiv, mono, zach, mamo, chiziqcha, pastki chiziqcha, davavsilki, yapishni. Jinnini ustiga bossam shriftim qalinlashdi. Olaylik MyMediani ustiga bosdim, misol uchun kursiv bossam MyMedia kursiv bo'ldi. Ko'rganimizdek. MyMediani misol jinni qo'yish mumkin. Ham kursiv, ham jinni bo'ldi. Hozir buni obichni holatga o'tkazib qo'yaman. Mana MyMedia va SM kurslar logotip so'zini ham misol uchun jinni qilamiz. O'rgatamiz so'zini ham jinni qo'yishimiz mumkin. Batafsil ma'lumotki o'zimizni botimizni tiqib qo'yishimiz mumkin. Ya'ni chatbot qilganimizni qo'yishimiz mumkin. Batafsil ma'lumotini ham jinni qilib qo'yaman. Aloqa uchun ham bizda jinni, ya'ni jinni bo'lsa aniqroq ko'rinib turadi. Hozir bu jinni kursivlarni ko'rib chiqaylik, keyin hammamni jinni ham buni
kursiy qo'yamiz. Xo'p, mana bunda tayyor deylik. Ko'rinish tayyor. Telegram, TikTok, YouTube. Nega buni bossak bosilmayapti? Chunki buni ichiga hali biz link qo'ymadik. Link qo'yishimiz uchun yana bir marta ustiga bosamiz. Telegram ustiga bosib turamiz. Yana tepada 3 ta nuqta, dabavit silka. Silkadan keyin mana bu Telegram linki bo'lgan t.me shiftchi mana. Xo'p, ismim kurslar bo'ldi. Okay. Mana kirdi. Ko'karib qoldi. Mana TikTok. TikTokga kiramiz. Dabavit silka tiktok.com shiftchi. Kichikcha bilan qo'yamiz buni. SMM kurslar. Okay. TikTok ham bo'ldi mana. YouTube-ga endi YouTube juda uzun bo'lgani uchun YouTube-ga ko'chirib olamiz. Kopirovat silka. YouTube ustiga ushlab turamiz. Добавить silka. Paste. Okay. Okay. Mana postimiz tayyor. Qalin jinni kursiy hammasi mana ustiga bitta bossak Telegram'ı, mana Telegram'ga kirib ketdik. TikTok'ga bossak TikTok'ga kiramiz, YouTube'ga bossak YouTube'ga kiramiz. Hammasi ishlaydi. Mana AB Studio botga kirsak mana chatga kirdik. Xo'p, postimiz tayyor. Endi buni biz kanalga tashlashimiz kerak. Ani post bot yordamida, ya'ni buni ushlaymiz. Forward deb bosamiz, ya'ni pereslat kropkasini bosamiz. Botimizni topamiz. Hozir botimizni topamiz. Pereslat, mana AB Studio postbot, mana bunaqa holatda turgan edi bundan oldingizda. Sazzat postni bosamiz. Mana kanali nomini bosamiz. Endi shu yerga hozirgi tayyorlagan postimizni paste qilib tashladik mana. Hop, bu yerda formati jinni kursi bo'lgan, shunaqasi tushmadi, mono bo'lib qolgan ekan. Shuni to'g'irlab olamiz. To'g'riladik mana. Endi buni pereslat qilamiz. AB Studio tatkaz bersak mana tayyor bo'ldi. Xo'p. Endi bu yerda biz qo'yishimiz mumkin. Keyin mana bitta mamlaqa chiziqchalar tushib qolgani, keyin biz tashaganimizdan keyin izmini qilib o'zgartirib olsak bo'ladi. Bu yerga qo'yishimiz mumkin, reaksiya qo'yishimiz mumkin. Reaksiya nima? Like. Mana bitta like, bitta like. Qo'ysak mana ikkita knopka bo'ldi. Like. Endi biz bunga knopka ham qo'yishimiz mumkin. Knopka bu pastdan chiqib turadigan knopka. Knopkaga yozamiz, misol uchun. Xo'p, portfolio deb yozaylikchi. Portfolio. Mana bunaqa ko'rinishda yozamiz. Knopkalarni yozish mana bitta example qilib ko'rsatib qo'yganmiz aka. https://t.me qiziqchi ismim portfolio bot. ismim portfolio bot. Send knopkasini bossam bitta knopka chiqadi. Bunga probelni bosib, mana buni bosib, mana bu chiziqchani qo'yib turib yana bir marta boshqa knopka qo'ysam, misol uchun SMM kurslar desam, boshqa knopka qo'yishim mumkin, yonidan chiqadigan. https://t.me/smm/kurslar. Endi bizda knopka ikkita yonma-yon bo'ldi. Bu knopkani pastga tushirmoqchi bo'lsam, pastga tushiraman. Yana bitta ikonkadan foydalanaman. Aloqa uchun deb qo'ysam https://t.me. Telegram bo'lgani uchun t.me dan foydalanaman. Instagram bo'lsa instagram.com, Facebook bo'lsa facebook.com qilamiz. TikTok bo'lsa tiktok.com. Xo'p. t.me. AB Studio bot qilamiz. Bo'ldi, mana 3 ta knopkamiz tayyor. Endi buni send qilamiz. Mana portfolio SM kursas aloqa uchun degan knopkalar tayyor bo'ldi. Reaksiyalar tayyor bo'ldi. Xo'p, biz buni kanalga chiqarish uchun mana dalay knopkasini bosamiz.
Daliyana bastık. Xo'p, bu yerda mana publikovat bor. Atlet nima bu? Atlet kirib 3 kunlik vaqtni oldindan belgilab qo'yish mumkin. Segodnya degan joyda misol soatdan naqa qilib belgilab qo'ysak, shu 6 da chiqadi. Zaftrani bossak, zaftr mana ko'k yozib, ko'k ikonka qaqib o'tsa, o'sha kunni belgilayotgan bo'ladi mana. Xohlagan vaqtimizni 3 kunlik vaqtimizni oldindan belgilab qo'ysak bo'ladi. Nazat qilamiz. Apublikovatni bosamiz. Yana bir marta apublikovatni bossak, mana uje kanalimizga chiqdi. Boyagi postimiz. Buni biz kirib ichiga mana bu joyini mana izmenit qilsak bo'ladi. Izmenit qilib qo'yamiz. Mana hashtag ham izmenit qilib qo'ysak mana bunaqa holatda chiqdi mana. Buni like bo'ldi mana. Mana buni bossak ichiga kiradigan bo'ldi. Hammasi ishlaydi. Buni bosib bu yoqqa qo'yib o'tkazsak bo'ladi. Xo'p, hammasi tushunarli bo'lgan bo'lsa, rahmat sizlarga. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Videoga like bossa ishdan chiqmasin.